Xudo xohlasa, obyekt bitta. Joningdan degan og'izlardan bitta eshitamizmi? Nima deydi? Termola, nima deydi termola? Oh. O'sha tilasida doim Gelik anaqa qilaveraman-ku, Gelik damini oladi. Tayxu firma. Termo ishlarimiz, xudo xohlasa, чётко chiqqan. Bu yoqda bitta, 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 shu uchta bo'ldi bu tomondan, old tomonda yana bittasi bor. To'rtta termo ishi qilib berganmiz. Voy, voy. Darvozamizdagi termo eshigimiz шотландка bo'lgan. Xudo xohlasa, buni ham ochilib o'pilishlar ideal darajada bo'lganda. Ishimiz sifatiga doim javob qilib kelingan. Ko'cha tomon полный шотландка. Полный шотландка bilan ko'cha tomon. Xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar, doimiy xizmatdamiz. Чётко, xudo xohlasa.